Jononadek tashlayapman, yuzingizni olmayapman. Endokrinolog mana nima nimalar dedilar, ayting tavsiyalarni. Ha, qarang, bugun endokrinologga bordim. Короче, 4 oy oldin to'rtinchi stadiya ожирение edi, to'rtinchi stadiya ожирение edi. Bugun 0,1. Ana, Bu mana, degani даже ana. bir ham emasda. Chapak chalib qo'yinglar. Bir ham emas, да, bir ham emas. И вообще zo'r, вес zo'r ketdi. Mana ko'ryapsiz, kelganimda 120 edim, 96 bo'ldim, 88 bo'ldim, 76,4. Hozir. Hozir, да. Foiz. И yengilman вообще. Orada qancha vaqt Orada kelmay qo'ydingiz? kelmadim, да, kelmadim. O'zingizni Boshqa joylarni oldingizga aylandim. Boshqa joylarda, fitneslarda yurdingiz. Boshqa joylarda yurdim. Mana ko'rdinglar, battar bugunlar yana qaytib o'zimga kelishadi. Shunaqa, shunaqa. Ajab bo'pti dedi. Hech kim, lekin ko'plar rostdan anaqa liposaksiya qildirding deb o'ylayapti. Mana qornim kirganini, kelganimda qanaqa edi, qornim rosa katta edi. Hozir bitta yana ichki kiyimingizdan bitta kichkina razmer oldingiz уже. Да, M. M oldingiz. Hozir hozir M. Qizimniki M. Qizimga katta keldi, qizim S'ga tushdi. S'ga tushdi u. Да, M'dan. Ha. A maniki mana hozir M. Hozir ichimda fitness kiyimim, M kiydim. Zo'r, eng zo'r narsa birinchi fitness, ikkinchi yaxshi uxlash ekan. Kechki payt 10dan keyin uxlash. И mana shu yerda shug'ullanish, o'zingiz ko'ryapsiz. Ovqatlanish. Oxirgi paytlar от души shug'ullanyapman. Oxirgi etaplarni qilmasdim likillab, lekin qilyapman. Qiling deb majburladim oxirgi Oxiri presslarni qiling qilmay dedingiz. Yerga yotadigan mashqlarni qilmay ketib qolardilarda. Lekin qilyapman. Mana endi yana yurib ketdi. Yana yurib ketdim. O'zi обед da kelardim ikkidagiga. Qizlar, Diyoralar, Nargizalar tak qo'yib yuborishdi ular ham. Endi man kechqurungiga o'tganman, kechqurun. Boya tashuvdim ulardan ham video olib, Yo'q, sizni ham tashib qo'yib. Ha, ana, mana qizlar, kelinglar, rostdan zo'r natija. Mana yonimdan вообще mana bundoq ko'rsatsam, Сексуальный qarang, bo'lib. вообще chiroyli. И qornimni ko'ring, mana. Ancha Qanaqa kirgan. katta edi, rasm tashlab qo'yaman. Tashlab qo'yish kerak. После. Да. Sizga Rahmat, rahmat. rahmat. Ожирение 0,0,1. Ha, Даже zo'r. bir ham emas. Zo'r, zo'r. Analizni javoblarini ham tashlab qo'yaman. Qarang, insulin 37,4 edi. Hozir insulin 6,0. Zo'r. Вообще zo'r. Gap yo'q, gap yo'q, mashalloh. Да. Alloh Ana. rozi bo'lsin. Так Rahmat. что, jonkalarim, gazini bosinglar. Bosamiz, bosamiz. Sizlarga.